Ha, ovqat hidi keladi kiyimlarimdan. Goho o'zimga bunday qara olmayman. Uy ro'zg'or, bola chaqadan ortib bir aylanishga ham bora olmayman. Ha, ovqat hidi keladi kiyimlarimdan. Chunki men kelinman. Ishim xizmatdir. Charchadim deya olmayman, haqqim yo'q, chunki charchadim desam bu ham minnatdir. Gohida charchoqdan, uyqusizlikdan ko'zlar bo'yoqni emas, orom istarkan. Lek shu holatda ham ayrim bir erlar ayolidan ayblar izlarkan. Asli har ayol juda xohlaydi o'ziga qarab qilmoqni pardoz, yori yonida go'zal libosda baxtlardan osmonda qilmoqni parvoz.